uzun yıllardan beri Çolpan Keldi programımızda izchil qo'llab kelayotgan, izchil qo'g'lab ko'rayotgan shu suyumlik aziz ko'rmanlarimiz uchun biz davomli to'xtalmasdan shu izlanib kelyapmiz. Jumladan shu ko'rmanlarningki xushaligi uchun tirishib kelyapmizga to'xtab qolmay har yil yangilanyapmiz. Shundaqmi? Ang oldi bilan deydigan shu ko'rmanlarningki ham naq maydondagi tomoshabinlarningki yangi yiliga yana bir qitim muborak bo'lsin. Yangi yılda hammalarniki yangi muvaffaqiyatlarni qozonishimizga tilakdoshligimizni bildiramiz. Bu yangi yilda xushallik kunlarimizning ko'ngilsiz kunlarimizdan ko'proq bo'lishini orzu qilamiz, albatta. Ben ikrarlık görmeler maydamini. Şundak bu yeni yıllık yeni sanımızda mı yeni kıyafet başlı oldu. Bir monç yakıp kettim bugün çolpan teklif kımga okşayışa karganda. Şu özümün ağayın soğan için meni bir sayfan kılay dep sen demeydi. O işte 110 paket çimildi mi diyorsun? İki yıl ötep oldu bu çolpan ya namım ep oldu. Kaçanmış türümüzde ya. Çolpan. Nemi kıgının çolpan? Şiketim seni çıkıp koygunun çolpan bu ketken. Çıktım ama jigim 4 kıtım çıktım ya. Yok. Bu munda andisho davrdaşlar hesaplamamızga tirishimiz kerak. Shunda bir nishonni o'ylab turib tirishimiz, shunda bir kunlarga ulaşsak, masalan shu ustozlarimizni ko'rgan vaqtdami, qachon men mushta bulaman, qachon mushta olqishlanaman, qachon mushta palonchi ustozdek, mushunda bir hurmatga sazovor bo'laman deb o'ylaymiz. Bu to'g'ri, bu xato emas, lekin hammishning vaqt soati bo'ldi-ku, vali. Vaqt kamida deb. Vaqt kamida. Senlar masalan e'tiroz ko'rmadan biladi, masalan Çolpan Keldi programmamizga biz izchil shu ustozlarimizni butun odam e'tirof qilgan, butun ko'rmanlarimiz e'tirof qilgan haqiqiy cho'lponlarni chiqaryapmiz. Cho'lpon deb qo'yib hamda sen biz chiqib yursak azobida hozircha baldirmiki. Ama belidan maskaga bilan qolgan yerdan maskaga. Qara birinchidan yosh masalasi va qara. Yishon to'shmaydi. Ikkinchidan sen cho'lpon emas. Da'vadan bu 100 yera va. Qildingmi biroz? Qildim, endi taklif qilmasam septira. Shuningga tushliq. Men yomon ustozdan birini taklif qildim. Undan bo'lsa, men bu o'tirlaysa o'zing taklif qilib cho'lponimizni. Bir ko'zimizni ichib. Biz boshlab ketamiz. Hozir hamsa 2022-yillik Munavvar doktor Çolpan Keldi programmamızdan tunji soniga men taklif qilgan katta cho'lponimiz ustozimiz bo'lsa, davlatlik 1-darajali kino artistimiz, shundaqla Şinjan kinochiligidagi o'chmas yulduz suyumlik apamiz, suyumlik ustozimiz April Samet apamiz. Ya onlar bilmem. Lekin burungi saldırımızda şu kim çıksa to'g'izib qo'yiblam qiynab biz. Shundaq bir satqiliqlarni qilib qolgan to'q. Lekin sizga faqat ko'nglimiz onu mu deyapti. Ben dolar qargan cho'qim meni ishim cho'ngda. Yo'q, bu programmamizda sizni ko'rib qo'shildik. Gapni mishadil boshlay deb to'g'ri ko'rdimchi. Bundan burungi sonlarni balkim ko'rgan bo'lishingiz mumkin programmamizni. Ko'rgan. Kimni chiqsa sizni bek ta'riflaydi-chu. Masalan, kimni yaxshi ko'rsiz artistlarimizdan deb so'raydigan savollar bo'lsa, ko'pincha %80%, 90% April bek yaxshi ko'rman. Odimiylik jihatdan bo'lamdi va har qaysi jihatlardan eng munavvar artist deb ta'riflashga bo'ladi deb shunda bir ta'rifingiz bo'lgan. Rahmat. Uzun yillar bu qoldi April sizni chaqirib qo'ygandim. Ba'zan da vaqtlar to'g'ri kelmay qoldi, ba'zan da salomatligingiz yor bermay qoldi. Bugun mana sizlarni rasmiy holda yuztirani ko'rish sharafiga muyassar bo'lib, rostba xush bo'ldimmi, April opa? Rahmat, men intayin xushal oldum. 2021-yili 1-oyda kelmoqchi edim. Kep bo'lamadim, yo'l uzun. Deganimda fursat ketgan. Sizlarni ko'rib intayin xushal oldum. Çolpan Keldi programmaga qatnasha olganligim uchun o'zimni intayin baxtli. Endi jingep kilam kilaymi April opa? Naqlam gap. Gapni naqni qilayli tat. Ondan olsa aldı bilan ekran oldidagi uzun yillardan buyon sizga talmirib kelayotgan shu ko'rmanlarga qisqalan bir salmoz yo'llayotgandan keyin aniki rasmiylan boshlab ketay.
aldığı çıkıp örtürüp salam beremiyor. Bir şey oturup salam Mayli, bereyvereyim. Bir şey Bir oturup şey beriversiniz otarsınız, bu. mayli. Qabul qiladi. Bir şey otursam kabul kıl da. Eğer görüp bek iğirken ben ma eynekni sundurur. Rahmet. Ekran aldıdaki barlık, çoğun küçük, ayal, tamaşibillah. Yeni yılınlar mübarek olsun. Koşal kuranlık, hatırcanlık. Hemimiz bir tane ata olsun. Hem şunun behrimen bulaylı. Ben sizlerni intayın sevindim. Şunu ben soğuk dibey, özemden anin deyme. Kırgan dedsem kırlıktan tamayım yok. Sizlerni görüşün geldim. Boshqachilam qilayotgan kayfiyatni juma aprlapa. Raslan. Men tuk o'ylabdim, chin hissiyatim aprlapa juma. Masalan, aprlapam salomatga yor bermasa, masalan, yoshga cho'ng o'qigandan ig'ir buqasa, qanda buqala, sal kayfiyat ig'ir o'qalami desam, deb aksicha mang dedi bu ishda. Şu bir yıl kayniga to'xtatganda, mening kelishim. Lekin chin hissiyatim juma aprlapa. Düşünme. Özüm sırt görünüşüm naati ağır. Onu kız gap qo'ysam bir kız cevap çıkmaydigan deb ko'rindi. Lekin undaq emas. Men his Undaq qildim. emas. Siz kelgandan yoqqa abay tayyorlik bir faoliyatlarni qildik-ku. Shu jarayonda men his qildim aprlapa. Qiz deydi ekanda bugun deb o'yladim. Endi bekmo men özüm kız tanmayman yanamış o'tdagan tamashibillah. Ras bu Çolpan keldi programısı, ayollarning programısı. Ya bizde oğlanma var. Ya oğlan varken naati dağını sana ayollar zıkken deyim. Bugun misha qadam tashrif qilgan tomoshabinlar hammasi sizni sig'inib yiroq-yiroqdan kelgan tomoshabinlar. Rahmet. Qashqardan, Xotandan, G'uljidan, Oqsuvdan kelgan tomoshabinlar. Qanday qilmanda? Kemmey bir kayninga molla qatayım deb molla qiltirayım. Men ham buzib qoldim. Rahmat sizlarga. Rahmat. Yaqin qilib ko'ngil yaqin bo'lgandikin yo'lni yiroqni bilmay kelibsizlar. Sizlarga rahmat. Hey, rahmat. Qo'paysam qo'polmayman, yaqin keldim men belim chataq. Hozir yaxshi qoldingizmi apalapa? Yaxshi bo'lib qoldim, ammo shu sahna, kino ekrandisi kisilim ko'pida qolib qoladi. Hozir bir amal qilib kelib olaman. Endi qaytib qolgandan keyin tep olam. Rahmat. Men ismini bilsamlam, sizni men sahanda ko'rib cho'ng bo'lgan. Har qanday bir cho'lpon sahnaga chiqib bir itot o'ynasa, yo bir rol o'ynasa, qanday odamlardi bu. Bularning masalan cho'lponlarning kichik vaqt qanday o'tgan bo'lg'iydi, bizdek o'tgan bo'di yoki alohida bir imtiyozlar bilan shunda yashab o'tib ketgan odamlarmi deb o'ylab oldim kichik vaqtimda. Ko'p qism ko'rmalarmi shu jihatdan o'ylab baqdi deb o'ylayman, shunga qiziqdi deb o'ylayman. Masalan, sizning bolaligingizga qanday bo'lib bu soha kirib qolgan masalan. Bizning jamoatimizningki shu san'at iz bosgan 4-avlod o'laman. Endi mening dadam Samet Abdullah, sizlar bilmaysizlar, cho'nglar biladi. Materiallarni ko'rsang, materiallarni bek ko'p. Qisqartib aytsam, Shinjongga tunji skripkani akirgan mening dadam Samet Abdullah. Hem çalgıcı, hem yasıgıcı, hem meşhur dağınık icadiyetçi, hem muharipçi, nurgun şagirdlarni tarbiyalagan. Hem de hazırgıcı nurgun naqshlar yana. Dadam o alemge ketken bolsunmu, naqshlarni yana aytotidamiz, radiolarda anglayaptım. Hem de özüm kilemde. Dodam degandikini dodamni so'zlab kechirganman. Men shu maktab eshigiga yetmagan vaqtida Qashqarda bir xalq klubi deb bir klub bo'ldigan. O'yin qo'ysa nag'ir chaldigan shu klubning to'pisiga chiqib o zamonlarda 40-yillar. Dodam meni o'yinga birdigan vaqtni danliq san'atkorlar va Qashqar xalq klubininki sahnasi piqiraydigan. Çögüleydim. Meni endi dadamning arzusi bo'yicha bir iz besib qolsa deb o'ylayotganda, naqsh usulini ko'rdim, g'erib sanamni ko'rdim, Toyir Zuhrani ko'rdim. Keyingi vaqtda dadam, "Juring balam, o'yangab birmadisi.
Meni gap qildigan o'yanga apiya. Apiya. Baya teatrdagi, kinodagi obraz yaratishdagi narsa mening qalbimga o'rnashib ketganda, gap qildigan o'yanga appa deb. Ya bo'lmasa da meni bir naqsh etishga tarbiyalagan ya bir usul o'ynash tarbiyaladimi, ko'rib o'tiriblar. Meni gap qildigan o'yanga appa deb. Ondan keyin men 2-sinfningki 5 yillam roman o'qish kirishib ketgan. Men endi bek tirishchandim. O'ylasam bek tirishir ekanman, ammo mush 2 degan sonni yozolmay bir yil Yemişqa? Vay bilmeyim. Ele manda qilib qo'yma, ele manda qilib qo'yib 2 degan son kaz qo'qatdim. Lekin o'zim boshqa dars amisi tirishgandan keyin 2-sinfning shu 5 yilda men roman o'qish kirib ketdim. 56-yilga kelganda Shanxayda kino artistlarni tarbiyalash cho'ng kurs ochildi ekan deb Qashqarga bola og'inivadi. Zaynab Sidiq yoshga cho'ngib ketdi, Ko'tanning dangli qusuvchisi. Ham berib, ham naydi jiq balalarning ichidan qizlarning uchun birsini ham tanlab oldi. Urumchi kelgandan keyin Shanxayga bormay Shinjongni tarbiyalaydigan bo'ldi. Hozirgi balojim ben shu bog'u. Bilamsizlar balojim ben shu 8-armiyani. Shuni yendik qora da bizniki maktab Shinjong kino artist tarbiyalash kursi deb u yerda 1 yildak o'qidik. Endi meni hozirgi opera umininki u vaqtda musikalni drama teatri deydi. Uning tanlab oldi. Talla oxir tanladim shu 7-8-imizda qoldik. Shu yerda 14 yoshimda tunji qitim sahnaga chiqdim. G'erbning singlisi bo'ldim. Shu hozirgi xalq teatrining qurilganligini tabriklab qo'ygan cho'ng opera hamda. Ondan keyin tashkilningmi umidi va artistgan tarbiyalasak bo'ldi ekan deydi. O'zim yaxshi ko'rgan ekan bu kasbni. O'zim o'qishni talab qildim. Mening dadam o'qimagan odam butun odam bo'lmaydi. Siz cho'qim o'qiysiz deb shu vaqtga Shinjong Naqshsul drama teatri umiginiki rahbarligiga deb qo'ydi. Shu qizimni o'qitma, bir o'qisanglar degandan keyin shu vaqtda men Sampanko deb hozirgi san'at maktabidamiz hamda. Onundan 30 balni bizning partiyamizning milliy siyosatining g'amxo'rligida Bejin teatr institutida tarbiyalashni qaror qilgan. Shu vaqtda shulardan 30 sondan 30 sonning bir sonni meni qo'shib 29 aboli qo'shib Bejingga mangdik. 1958-yili 11-oyning 31 yo'lga chiqdik. Hammamiz ko'k paxtliq, to'tyancholik chapan, hay, hozirgidek nerede aeroplanni, nerede poyezd mangdash. Qor mashina. Hammamizning aslida o'zimizning shinglisi var. Turpanga verish uchun biz qo'ndiq nega uqmaymi? Yo'q. Davonchon o'xshaydi. Bir ko'rishga suvni 2 mo'chang setib elib ichdiga. Hozirgi taraqqiyotni ko'rsam nima degan? Bog'. Taraqqiyotga ajoyib cho'ng ajab. Hozirgi bizning Zongshujining rahbarligida bizning rayonlarimiz bekchi rayon qilib ketadi. Eski Torskilikni nimani sanglab ketgan. Shunlarimizni ichib, selib yetib aytsan chigimiz. Endi hozir o'qiyotgan bolalar mishlarning tarbiyasi oldiki, poyezdda qattiq o'rindiq tikasin bo'laylar, pul hisob bo'ladi o'ziga, oilasiga. Hadis rango, hadis aeroplan deb qilmasin bo'laylar. Biz shu poyezd kelgan yerga 5-kuni bordik. Shunlarimizni qo'ydik, bo'ldi yashmaylar deganda pilqib paxtliqdan chapalontimizdan tugilib yotdik. Bo'ri bilan yapgan nima ekan chidirganda u et deganda voy qayg'ibdi. Yugurib chiqsa poyezd kelibdi. Qoza lapildab tushibgan. Urumchidan 5-kuni chiqib poyezdga o'ttirdik. O'tirdigan o'rindiqda o'tirib 9 kun yo'l menib poytaxtimiz Bejingga yetib bordik. Garib nomag'il bag'andek ma'qullar. Endi biz poytaxtimiz Bejingga hamda o'qish ketyaptimizda. O yo'l qitladan pek chiroyli qo'ygansiz deyman apa. Chiroyli qo'ygan shun Qashqar nechiz qizlarni qo'llab qolgan. Utalloqdan kelib Shinjong Naqshul umigida yanbi tanlab uningdimi yana tanlandim. Keyin kino maktab tanlaydiganimi yana shalinib ketnetsi uningga tanlandim. Andima drama umigimi yana netsi shalinib ketdi, shuni tanlanib qoldim. Endi hozirmi yaman emas. Bizmo aprılapa nurg'un cho'lponlardan tanlab sizni tanlab bugun ekan. Abla.
Şunaqa Beijing berip boldim. Beijing'e bardık, 30'umuz, intayın xoşal. Her birimizin birden Hansu akımız var, birden Hansu hedimiz var. Ular bizge bek yardım kıldı, muallimler bek yardım kıldı. Endi biz Beijing'e varganda 2 qavatlı karvatlı yatımız. En muhimi men şu tilden sözleyicimi, hazır devlet tilini ügünüşünü bek ta'kidladi. Ügüninglar. Men hazır şu balalarım çoğup boldu, az tolu bildi, nevlerim kim teşvik qilma. Devlet tilini opta ügüninglar. Yaxşı ügüninglar. Onu ügünüp bolgandan keyin yani başka devletning tilini ügüninglar. Bu hergiz artıqlık qilmaydi, bu bir baylık. Hiç qasım uqmaymiz. İşçimizde bir ürümçilik bir balı var. Jegama negma Leylima endi o'qimagan ekan bizning maktabning yeni kichik bir do'konchaq var. Hozirgidek çarşı cho'ng talla bozor emas. Herhalde bor turmush buyumlari. Bizning boladan ba'zi chiqib tuxum olmoqchi. U bir olib ketdi. Elqi jiyan Bumjida mamada kayza jiyan. Ukturib tuxumak kirdi. Bir kuni men chiqdim. Şimdi juydigan şipası tugab ketib, kichik do'konda. Da qarsam turdi. Nega desam, nega deydi. Nega manda. Yemal sufun deganda tushundim endi. Vaqt azonchilik vaqti 1 kilo pomidor 1 pon, 1 kilo laz 1 pon. Eppanke yemal sufun berdim. Ekirib vaqt kollektiv yatak degandan keyin suvxonlar deganimda uzun. Hech qasini ko'rmagan qo'dayim hozir zamoni ayrim yataklardi. Hozir tishimni endi joy deb tursam, mening savodishimdan birisi. Dehqon bolasi bu alemga ketdi, mening savodishim yaxshi savodashdi. Ko'ngil tirishchan. Şimdi jupolab qarang savodishim palanchi. Mushta chipasi salsam men Shinjongda oqni ishlatdim. Majab qizilgan qarang ishini desam, ta'mi qanday ekan deydi. Ta'm bir xil mayliq ekan, shuni olib ishlatdim. Desam, "Oy, sizning nimda qizil, mening oqqu" deydi. Ekan sizniki. Shu mushtani olman desam, mushtani berdi. Deb jupa qaydab shunda jude jup. Andas men qizilga ko'nmasiniz, eqini siz ishlatgan qizilni men ishlatay dedi. Rahmat sağ olun deb chiqib ketdim. Kunlar o'tdi, haftalar o'tdi. Shanba yakshanba bizning kelqi yon sinfdagilar, adillarimiz, aqllarimiz hammamizning birdan ular kirdi yotdi. Kirib qiziq gaplarni deb birdi, uni deb birdi, buni deb birdi. Mushi qiliqlarni qilganlarni deb bergandikin ishtik esim kelib qoldi yoga. Savog'dishim yilqi yoga bamti desa, kichigin qolgan dedi. Chiqing dedim. Mening kichiknam qopga chiqib mani biz mundaq tushyapmiz desa, bir kulib ketdi. Ma iqi yoga ekan. Ma qizli oyoq mi ekan. Til bilmaganning sababi. Shuning bilan bir hafta men yupman, oyoq miyda qolgan ikkitasi tugayda mundara qatgan yani. Endi maktab bizga g'amxo'rlik qilib, hozir mevzudosh yo'q. Shuningdan bir Hansu muallimni o'z uyg'urcha bo'lgan. Ekkeldi bizga bir yerim o'tgan vaqtda biz xalq kesini o'qiy oladigan, yoza oladigan 5000 xat to'nagandan keyin, undan keyin biz bir kishilik itot cho'ng dramalar, hammasini shuning uchun bu davlat tilining nayti burundan mo'yimligini o'zimni bek bilma, bolalarimga deyman. 58-11-oyda bağan bo'lsak, 65-5-oyda Şinjan'a keldik. Maktabdan so'zlasam, u ayrim bir kecha kunduz bo'lib ketdi. O'qishda yaxshi, adab axloqda yaxshi, millatlar ittifoqda yaxshi, emgakda yaxshi, qiyinchilik chidash, jiq yaxshi bo'lgach, maktabninki gullari sho'yani qo'ydi oldik. Keyin 64-yili Beijing sho'yan bo'yicha munavvar sinfda bog'landik. 64-yili 7-oyning 17-kuni ulug'doyimiz mavjudi boshladik. Butun Jongyang rahbarlari bizni qabul qildi. Men şu ulug'doyimiz mavjudini ko'rgan kunni unutib qolmaslik ham xotirlash uchun 67-yili 7-oyning 17-kuni men o'zimning savodishim Ibrohim Faxriddin bilan to'y qildim.
Endi maktabda meni kasbni sidqila tushunmaydi. Shilozu kwan deymiz, universal artistmiz. Men birisi. Qeyrg'im chiqma, yoshqim chiqma, ijobiyim chiqma, salbiyim chiqma. Mening kinolarimni, sahnaga o'yinlarimni to'liq ko'rgan bo'lsam, va meningda ijobiyatda, "Voy mama salbiy qo'tim bo'pti, voy meningda optanti, meningda jab es qo'tim bo'pti." Chunki meningda rol tanlash degan narsa yo'q. Kichiknam rol olsa yo'g'otib o'ynash kerak degan narsa bor. Chunki bizningki nazariyamizda artistning cho'ng kichik bo'ladi, rolning cho'ng kichik bo'lmaydi degan narsa bor. Shunga mandara rol olsa men cho'qim yo'g'on roldek toza ijod qilib o'ynab xalqimning qalbida qoldiraman. Men jamiyat chiqqandan keyin birinchi men tirishdim. Odamning hayoti cheklik. Bu sanatçının hayatı texmi çeklik. Ben bu çeklik hayatımda çeksiz işlerini kıvalıman. Hizmette en aldın kılalı siliştirdim özemni. Adet turmuş, özem yürüyüş turuşumda tövendeki dihamla siliştirdim. Ben tövenge cık düştüm. Uyan koyup düştüm, kino bilen düştüm, özem düştüm. Şular beni köygenge hoşal, ben o dihallarımın tövendiklerini köygenim hoşal. Oşlarının beni alkışlap ketkenine qarab, "Mana bir tensaqlıqlan uzun ömür bersen kense, men muşlar üçün jiqraq işlesem" degan arzu, ümitlen işlep geldim. Meninki ekkemedim, 3 xatirem var. Birisi sahne xatirem. Sahnedeki şu devri ağ görünüşü, mening rolam, mijaz qandaq, yana birisinin qandaq. Şu günü sahnede oynagınımda qandaq oynadım, ertesi şu fikrini yazmay, şu an to'liqlayım. Sahnedeki oyunni bugün bir yakam çıksa ertesi to'liqlab oldu. Ekrandakini yıxan deyişo deydi, afsus. Bir ketidi. Şunu için tirish kerak. Yana birisi kino tutgan deptirim bor. Ba'zi o'qib baqsam, bugün qurban yetgan, men palani kinoni sirliq karvonni elish uchun Kuchadagi Qiziltog'ni arz ekanman. Endi 80-yil bilan 90-yilning oxiri men nimaning bayram o'zim his qilolmayman. Nima ishlasam men kinodan chiqib sahnaga chiqaman. Sahnadan chiqib kinoga ketaman, degan chiqaman. O'zimning haliq daftarimda planim bor. Bir yili kinoda bir obraz yaptım, sahnada bir obraz yaptım. Şinjan degan shtayga berib bir itot o'ynayman. Sizga ya itotdan birini yozaman, ya ilmiy maqoldan birini yozaman. Shu bitish chiqib manaman. O'zimning hisobini o'zim hisob qilmoq kitobni oldim qo'yib turib. Biz 65-chi 3-oyda maktab bitirib Janub o'lka Hunan, Hubei, Wuhan, Changsha, Guangzhou, Guilin, Guangxi aş bir arallıqcha Xumindari. Şəhərə verib uyan qoyub Şinjanğa keldik. Ondan 2005-yili memleketlik Qadinaz xotinlarning hal qilish musobaqasi o'tilgan. İbrahim ikimiz Qashqarga yetdik. 10-oyninki 30'u keldik. 31'i bizga Avtonomrayonlik ommaviy madaniyat saroyi Guanjang ayol Adolat xonim uqtadi, chiqinlarni ilib borgan bo'ldi. 11-oyning 1'i aeroplanga tushdik, Shanxayga qarab yo'l bordik. Aeroplanda ketyaptimi, itot yeyaptimi? Unutilmas minutlarda mashmavjini ko'rgandim. Shanxay Dongnan degan ishlaydi. Bir hafta. Biz borsak 11-oyning 1'i boshlanib bo'ptikan. Biz 2-kunchi kuni o'tirg'lam kirdik. Ya'ni o'xshash savol chiqirdi ekan. Qo'lingiz qog'oz yerga mushni hozir 3 minutlik ya 5 minut qilib o'ynab chiqsiz. Maslahatlashib muzokara qilamiz. Ashar cho'qim tilda puxta bo'lishingiz kerak. Kasbiy jihatdan puxta bo'lsangiz o'tab ketasiz. Endi mamlakat bo'yicha 2-jarlik unvonni berdi. Endi mana Şinjanga kelgandiki, Şinjanga kelganda kino o'ynab ketdim, jiq sahnada o'ynab ketdim. Tunji qitim o'ynagan kinolarınız qaysi yapılıb? Tunji qitim o'ynagan kinolarım Beijing kino studiyasining ishlagan Nasr Napan. Uni jiq qo'ymadi. Tuyg'un Ahmedi bosh rolini o'ynagan, badiyligi bek yuqori chiqqan tunji obrazim Xanishning rolini o'ynadim. Ondan keyinchi 80-yili uni o'ynadim, 82-yili Ra'noning to'yida Patamxon salbiy rolini o'ynadim. Ra'noning to'y tafsir kelamda qanday bo'ldi men tugilishmagida. Mehrgulni bek yaxshi tanlabdi. İşte aynakni olib kelib o'tirsam, yinimda Mehrgul va shunday chiroyli. Shotgul rahmatlik va shunday chiroyli, qolgan shunday chiroyli qizlar va Qashqardan. Ajab chiroyli vaqtimni kino tanlab kelgan. Hozir yeshim 40'ga qarab mangdi. 4 balni anus oldim. Rengim bunday turdi. Qanday qilaman? Yo'q, to'xtabdi.
Ben çokum tırışım gerek dedim. Çokum tırışıp muşu kino bilen ben zagıplaydıgan dağ çıkırıp ötüm ha. Dağ çıkırış diyen gep özem görsün diyemiz. Halkımni razı kılıp ötüm ha. Başlaq dedim. Yüzümni gırımçıga tapşırıp verdim. Kanda sət kılıdı karım yok. Bazı cık artistlerle ben rol oynagan. Qeyrinin gırımını kıp koysa rejissor köyümge baktı. Korkunu ötürüdü. Bu yaxşı emas. Bu artistin istiliği yaxşı emas. Benimle kiyimçiga tapşırıp birey. Özemni rejissorga tapşırıp birey. Dedim kecha hiç uqulmay kitap görme. Okuyma. Gep qılğan bir hareket deydiğe 10 dek hareketini tayyor qılım. Rejissor şunun bilen başla deydi. Başlap qıp bolsam yanı bağım deydi. O jiq yanı bağ dep keyin qıp basam. Aparatın keyniga ötülüp Boldu. Nima dese rejissorning o'zing degan gapi bor. Yefin lavding yefin chingji. Bir o'lish emgak qilsang, bir o'lish natijaga erishsa. Deb mening tirishqinim, mening emgak qilganim bekor ketmadi. Yaxshi o'ynab chiqdim. Hozirim ko'rib, men yanmandara qilsam bo'pti ekan degan narsa yo'q. Nimasi men bek tirishib ekanmi? O kinoni o'ynab chiqdim. Shundan keyin mening janublik ismim Patamxon. Şimal ismim Fatime'den. Onun keyin Sırlıq karvanında çoğ selvi rolunu oynagandım. Ama şehirçiga basam, qeyrindaşlar köz yabaleyl deydi o. Yani ya bir aeroplan çıkıp kalsam, nişi bir şey deyin yeyen deydi o. Havşanşı desem. Şehir basam, emmisi aydep kandikin. Özem mağurlanmadım. Ben mağurlanğanını yaxşı görmeyim. Bağın sıraş egilip gitip atqandek his qılım özemni kemterlikten. Bir salametkim yaxşı olsa, özem yaşırak olsam, yan bir jiqraq işlep bergen bolsam halkım üçün. Partiyama meni nayet zor küçülen terbiyeldi. Halkımı bunda beşg'ilib o'taganda men jiq ishlasam bo'ladi deyman. Endi hozir endi yoshning cho'ng'ishiga erishib edam. Ama shu jiqib tushgan bilinma shu kinodan bo'lgan ish. Kinoda 2 metr egizlikdan sakirdi. To'g'ri çakçık ketib, nima bo'lgan ish bo'rtiladi. Doktor 3 oy davolan dedi. 90-yılı 7 ayının 18 bo'ldi. Men 20 ming to'xtam tutdi. Men Ürümçi qaytma. Qeyr yigitning to'yi degan mening asosiy rolim bor. Bütün chavak, bütün qiziqlik mendan chiqadigan. 22'si biz janubga 100 mayda uyan qo'yganmiz. Shuning bilan men davolanmayman deb bir kun turdik. Shu yanjan yotqizib keldi. Anqshi meni öməklik rəhbərlikmi səlxab oldu. O hem de qasdan qımıda egziyatın sekirdi taqqı düşkən ki, simil düşkən ki, öz çak ketibdən qada qılmam da. 7. ayının 26'sı hazırqıdak esil abduz nədə, ottası bilməyəgə taqşıdığan. Kepinki köpün silip yatqızıb etmağın demin. 90'dan başlap çıkı qoltuğumda yöləb əçqıdı. Orunduqmu qoyub yerdi. Benim səhndaşlarım o Saadet Xan dem 2 toyuna oturuşdu qatırav jür donqaq olub qapdı deyen səni qılvat qılıdı. Şuna oturab gepim dəyərlərmə. Ançı Xıcın gəldi, Kuça gəldi, Aqsu gəldi. Qaşqa gəlgəndə özəm astı aldırmay. Çıxdım endi hazırma yaşının çoğ oyalışığa erişib yaqın yan bir qılıb düşkəndim. Biz işki olab davalanish fürsət yox. Davalnay deysem yaqın yacıq şop ketib qaldı. Şunun bilan men Avtomraylıq teatr görəklərində alaydı mükafat aldım. İtot müsabaqasında özem oynagan mükafat aldım. Memleket boyunca medeniyet gezi bilen Jungo Teatrcılar Cemiyeti birleşip ötküzgen Altınşır artist mükafatı, Altınşır rejissor mükafatı, o mükafat, bu mükafat degan ekan. Bizden 14 adam yollab ekan. Mening hem kino, hem sahne, hem itot hem avval qiran dasqanlik narsam sal jiqroq o'xshaydi. Altınşır mükafatini erish fursatman kelib qoldi. Shuni olam. Ancha qopamdan bir o'tirib qolsam, davlat yanıma bek g'amxo'rlik qilib 92dan boshlab Goyen tarafidan alayda ta'minlangan töhbkor, san'atkor degan kenishkin ba'di ham doktorxonaga borsam bir pun almaydı. Aslama yana xijil oldu ekan. O'sha hukumatga chiqim qilyapmaydi. Qiya banda ishvat edisi Barat Mo'chamma. Onun qatnashdim. Abdulla Abdurim o'ynagan ota orzusima. Onun qatnashdim. Yani biz muqavaxona seydik. Hamda xosiyat qurban bilan e'lon chiqib ketdim. Hamda xosiyat qurban nayt yaxshi artist. Bektirishjon. Men bek yaxshi ko'raman. Kamtar fikr versa fikr oladi.
60 tek mi itot yazdım. Şinjan diyen şeyde oynadım, 40 tek itotunu oynaptım ben. Onun içinde 16 özem yazıp özem oynanırken. Ondan 3 can sahne eseri yazdım. 99. yılı kitap çıkardım. Hem nime dese, ben de ödep kettim o. Hizmette en ilgar, en aldırmangamla siliştirdim özemle. Turmuşda en tüvenliklerle siliştirdim. Onun için onun devamını, ikinci, üçüncü kısmını çıkaraysam ankıçıcık işler болып ketip kaldı. İşte durdu hem de onu. Eğer şarayet yar berse kılam edeyim özemle oğlumu Dilşat. Onu operatör olgan diken yazıp koygan kinolurum var. Tekrar bu körükemizde hadi yakında. Nisip olsun. Onun takazalı. Ondan sonra Abdullah siz doğruluk 50% uçurlarını egallab oldukçu. Yani 50% yeri kap kaldı. Bu 50% yerini hem de bizden bu programımızdaki burunqu salladım şu kaydı boyunca meyvatqantoq. Muqim sorulduğun turmuşunuzga münasebetlik 8 sual var. 8. Şununla rastçılıklar cevap versiniz. 100% düşünüp alsaq. Men yolgan gap qilmayman, yolgan gap odamlar qo'sham yo'q. Birinchisi yaşlılık ildik emas. 1943 yılı 4. ayının 12'si. 4. ayının 12'si. Ömrünüz uzun olsun. İbrahim Doğan'dan 67. yıl doğdu. 67. yılı 7. ayının 17'si Ulug'tayımız Mavcuş'un köyün gününü hatırlab, unutup qalmasın. Şu gün toy qilgan. Unda bolsa 2017 yılı 50 yıllık oldu da. 50 yıl oldu. Tebrikler qapto. Rahmet. İkincisiga o'tayverdim. Siz hozirgi to'nilgan bizningki ustoz aktyorlar ichida kimni eng yaxshi ko'rasiz, kimni yaxshi ko'rmaysiz? Men eng yaxshi ko'rdigim Mehrgul. Rana'nın to'yuna bo'lmas bir o'qimga usuldan chiqqan hozir ham usul rejissori. Hozir danliq artist. Rana'nın to'yuna astoydil, tabiiy. Hozir ko'rsam shu telefonda chiqib qoladi. Shu Rana o'zi shu. Ondan keyin Mehrgulning yana bir esil yeri nurg'un onalik rollarni o'ynadi. Hammasi shu obraz o'zi shu. Ba'zi artistlar unda cho'ng onliqni unutmaydi. O'zimni chiroyli qilsam degan artistlar yo'q emas. Bizning ishimiz xelisini cho'ng artistlar. Lekin Mehrgul bek yaxshi ko'rman. Onun için xasiyet qurban. Bek tirishchan bu. 7 itotni qilib bir kechilik o'tkazdi. Men qatnashdim, 2 itotni bilan o'ynadim. Shu yonda o'tirmayman. Ish tugagandan keyin ani yataq bo'lgandan keyin, manchinchi itot kiyimni meyerni manda qilsizlar. Men ishni anda qilsizlar, tekisni anda qilsiz. Ma'qul deb nayt kamtarliklar anglaydi. Shuni o'zgartirdi. Ondan keyin bu hadim taldim demaydi. Hozir o'zining 2 bolasini birisini Şanxayda, birisini Beijingda o'qitdi. Men bek yaxshi ko'rman. Ham buning haqiqiy cho'lponligiga men qoyil. Ondan yaxshi ko'ramiz. Bu programning nomimizdan biri o'rimimiz. Özlemden hem de birlikte okup gelgen savaklı şimdi nazır bağlarımız Patiha Malik, Enip İsmail, Tılla Kız Mahmut, Tunsa Salaydın, Muqam Şuna Sopol Devo. Bizden hem senet mektep çıketken Mayra Zakırım özak bizden bir artisti. Onun gibi bek kayıl men, onun rol oynayışını. Kimi bek kayıl emez? Kimi bek kayıl emez dese, bir rol oynapla. Kavur rol men çolpağım dep, bunda gadip yürüydü adamın kayıl emez men. İsmini diginiz yok. İsmini demeyim. Birisi fikir versem, ayan anda kısınız ötkensem, vat, bana düşendirip ketkendi. Hasiyet açık kep git, kolu birini saldı. Muallim size yaxşı fikir verirdi, anlan. Dedi, bu adam ikincilep fikir kılmadı bunda adamga. Açtaqlı hazır sevcik emdi. Onu mu yaman degin olmaydı. Nime dese, ulam hazır özlüğünün emdi. İştipep bir kakamızın vakitla dep. İşte küçük vağın jönü işleydik yani. Çoğunların közü kılmaydıgan bir iş kısmını bilme. Hoşam yok. Baş harifi neyim olsun? Ya, bilmeyim. Aşı 2 makavur olsa. Baş harifi bilen keyni harifini depmesi. O cinsini yapar. Onun için unutup qalğanım. Xeyir bulasın ki bek qayılman. Umnat yaxşı artist. Umrol tanlamaydı. Yaşqım çıqıdı, yaşlı çoğum çıqıdı. Xilma-xil obrazı çıqıdı. Erlerden oşuq men bir iş kişiler bek qayıl olup ketdim. Qashqar'daki hikayem şununda
Şu kinonu kötürüp etken oşuk. Anı bu da barat moçende. Özlem rol oynatıp aş ertesini küzdüme. Şundak tabi. Tragediya oynaşma ters komediya oynamak bektes. Komediyaga na çınlık ne? Rastın berilip, rastın men şu dep oynamay sel yalganın gohur bir ayan andağımda kısa külmeydi özüm. O şunu müştettim ben işkilini küzdüp baktım. Bu pek ösevdi pek tarafında o şu kamen pek kal yaxşı görme bu ertesini. Biz hürmetli hürmet. Meşte kurgu çaldığını mı çalmadı onu çavaktın. Çeviteyle. Ondan sonra keyingisi götüreyim ha. Maqul. Esingizden chiqmaydigan kino ishlash yoki o'yin qo'yish jarayonida yuz bergan bir qiziqarli ishni deb beramiz. G'arbiy usul mastanisiya deb bir kino ishlatishingda. Tursunay İbrahimcan baş rol oynagan, chiroyli oynagan, o'zim chiroyli artist, usulni ajoyib oynagan. Uningda mening rolim ijobiy rol. Men bir choyxona ochilgan rolda. U qizim deydi, "Mush choyxona qahva qilsak umamdi." Denki, "Yo'q, qahva ichmaymiz biz." Çoğunlar çay içimiz deydi. Degen ki ya kahve koşumuz dep kızım beni bir çoğun restoranga apırdı. Şulan kızım ikimizin görünüşü var. Kızım mülazimetke kahve deydi. Men çay deymi. Şunun bilen o Tursunay o kızım endi kahveni içey dep duruşuga onu usulga tartip ekitdi. Men çayımni içimen de anımda işkilinip qarap bekip qarsam aqstamimiz oynayotgan kahve degen qanda olgandı. Debunda elip iç bakıda yerim başı emde. Keyin rejissor başla dedi bir vaqt qarsam Tursunay'gımı kahvene geldi muşta stakan. Mağa çay geldi. Tursunay qubab ketken ekin da içip yerim yıl to'xtab aldım. To'xtab alsam rejissor qıdı urup depterge. Nim dep to'xtaysa dedi. Bek fuduqan kendisi. Ekranını aldı da el fuduqan ke zar olsun içime. Sen yan dep to'xtaysa dedi. Şiyadın. Açacağım keldelik yani canlanmayma. Sonra ikinci kızım İbeçi dedi. Çıkıp gitti o sabır diyen bir karı bir Goten'in çıkan usulçu kino davcı Mesut. Tursunay kahvene geldi, man çayına geldi. Şunda alı. Tursunay'ın usul tatip ekletti. Istakan taz muştava. Elik bro istakallı. İçtim güp içtim kiyin kalsam kino cıntım şunda yıkınken aşmışırımdan tatip görmüştü. İşte bulatında koydum kopap berip. Ben Firdavs'la üyad muhabbet işlan qeyr muhabbetle. Firdavs ona qılıp buna qılıp onu qılıp tans oynap unda qılıp qıldı. Doyan rejissorunu qışı kelsem. İşin tügüde. Çıkıp atıştı demeyipti dedi. Çıqqınım ne bilmey qağayış uqmayma. Bir vaqt tang itipti, qarsam bir putum bilen bir qo'lam safada, bir putum bilen bir qo'lam yedi. Aş muştali itipti mende. Doyan anqışı inkim vurup oğatdı. Nim boldu? Diyen uqmayma. Aş qahvani içkenki muşta boldu. Diyen qahva içken unda olmaydı. Dep sürüştü qıldı. Sürüştü qıysa, eli guytaydı ki, fago beylendi dep yeni çıqqan da Meya koyapken, elik davcı balar İbeçiz kokap gidip, ma kahveni almay ma fago beylendine gitti. Şunu fago beylendini me içtim. Ne orak şimdi ne orak hiç bakmadı. Şimdi olan şu şişe diyen de sırtı görmüştük yer çıkıp oğansam tanı tuttu. Bir putumdan bir kulağım safada, bir putumdan bir kulağım yerde kulağım kaptı ben. Onu oğut maşina çıktım, çıkıp yanaşmış, uflap oturma, uflap keşte. Cungar Fendiyen de Bejinlu'da bir mimakamla şu yerde yana Tursunay'ın usulanyadığı yeri var. Rejissor devamlı yine ekvaladı beni. Hareket oldu mu, kiyim oldu mu, makul mu depemde. Katılımda yağaç orundukken bir vaqt usulunu göretip, nakşını eğitip, işte ottağın dilime aşı. Onda bulam aşı, şunda al düşmüş. Göret, yağaç orunduklu katınıp özemli bişim düştü. Doyanla açık kep zakuşa. Peşik olsa geldi. Hırnık beylendiyim ha. Bizim insan kendime kaymıyor şimdi olayları. Şan şu yazım.
Koyçu şu cağda ayak verip lapın işçağırı yenilbek yakın. Dınışa. Safanı bir yeri bas safada fulapta bizden şirtüyükçü dep. Onun da aşağı bir boğan. Bir yıl tınık düşüp etkende. Kim bilemezsin. Elgo tuken men zar olsun işirtmesen qarab turib qancha lintin tugitib etding degan kim mana emas deb toza yo'g'on optimi. Kim unda qarsam as qahva akkagan pakaraq istakante. Bu eliq fuyan oldi qo'yib qo'yganda vaqtliq chetdan kirgan bon. Eliq sabr jiddiylikni beribla. Abdola yo'q shundan to'xtamay. O görünüşümle kimse evet ki mişirim görünüp durur. Rahmet opa. Evet, mesela biz dıkıyızıyırdı. Biz sırlıq karvanı işliğe vaqtda 3 gün tüyüge minip düşüşüne ügetti bizge. Sizler iş kalsın mağmağa yolunu tutmaysın. Aksu bilen Ürümçik mağmağa kon yol var. Şöyle o iyiz yadın düşümüzde. Topulap durdu. April mingen tüyüge en yavaş tüyügünü veringlar. Toqumini çın çiginglar. Desem de qaysı yişip etken, qaysı unutup qalgan. O döngüdün toz güldülep, o toz tөгül düşüp atqa vaqt qarsam bir vaqtda. Toqan bilen maştaqı tөгünün qosqol çup qaldım. Vaycan depmişda isvaldım, eğer qoyvasam ne? 13 tөгümün dəstəpli yox. Onun da bir onda öp getdim. Onun kendinden qızıl tağdıq biz qaçımız degan təlimatdan davam degan yedi. Aş bir igizgi çıxıb getsaq, ma aprilga yavaş tөгün veringlar degan. O tөгünmüşdə ottasam, toz igizgi çıxırsam, Long da oturası olacak tügülü getirdim. Onu doyan sordu, bu neymiş ki? Bunun tügülü, yavaşını beğensem yansımıştan ben yavaşını beğendim. Mahabisi, onu tügülken bizi dadı tügülken, onu tügülüm, o dadı tügülmüşsünü körepleşerdim. Kurayım hem de. Sen mi nerede olsun kuramda o? Sizgili getdim. Shunda aslında keyingisiga o'ta ketdim. Mush fursatda yosh aktyorlarimizga deb qo'ydiganlaringiz bormi? Yosh aktyorlik deydiğini hozir kino yo'q. Kino cheklik. Eylmash bular o'zida tirishib, 10 nechisi yig'ilib, Vanloju dem degan ashta qisqa kinolarni ishlaydi ekan. Bu ularning yaxshi ro'yi, yaxshi tirishchanligi, vaqtni hayotimizni mushta o'tib ketmasin deb. Endi ashlarmi çoğunrak yaşlı çoğun peş qadamlar var. Mesela mening qishim kelib sorsa men 1-2 saat bir ayankıdan ders ötep berme. Ulaylıqa qargılaçı oynamay, bundan nazariyasını düşense. Taz muşta 3 tom kitap nazariya kitabımız var. Nazariya jihatdan azroq o'rgansa, bilsa deyman. El qarsig'lam ma rolkan deb so'ziga qarab yodlab, gez o'qibaganda o'qimsin nima uchun deb başı. Qishida cho'qim pesh qadam artistlar bor bo'ldi. Shulardan so'rab, turmush chunqur cho'kib, ham turmush degan san'atning bulug'i, kamtarlik odamni olg'a bostirdi degan yosh balliq deydigan gapim shu. Unda bo'lsa eng oxirgisi siz rollarga obrazlarni bek seg'inib ketdik. O'sha naq maydonda bo'lsa tayyorliksiz holatda bir kichik rol o'ynab ko'rinmalarni ko'ngil xo'sh qilgan deydigan bir buyruq qilsangiz. Şalban geldi. Appa. Ha. Akım işte yürüyevrimde. Bu kısımman da oyna. Neymiş toyunu qiyinilmaydigan da. Ben qıp oldum bana balam tuğlay dedi endi. Ötken telefon qıptam akamça. Fukam 10 min koy verip turayam, azroq bir narsa lazım bo'lib qoldi deb. Bu aldan qaytim bergan 5 min koy. So'rqa vaqtda bersam, qaytirish yo'q, so'rayapti deyana. Kim so'rab? Qanday qilsa bo'ldi ki bu akangni? Kim nafasa bo'ldi ki? Mash qilib Voy, baba. apa yaxshi. Sen baxtsan, o'qan. Kela senin gipini qilib, senin gipini Masa qilib. ağaç geldim apama çaplaqken top butonu çaplaydiğanga yoyacağını. Mushtonlarni oldi yitsa. Ana sen nime geldin ha? Nima keldim, pak qalbim bor. Bak kalbim başını işini yapkamda. Ey bala. Ha? Her şey buzulib ketmisan qara. Ha. To'y qilishni o'ylashyapsan qanday? Apa onu mu oylaşmadım emas oylaştım lekin şu bir ko'ngilning loyiqidek bir qizil uchirmatıdı. Hey bala.
seni anlasam, körüknün beşi dedik, dokmuş öyü var. İşki balsa kutunu öy kırıp keşkişlerime yakıştı da Ya apa. Tünel köyge ile kısa şumak ha. Evet. Da emas apa, endi dasga qilsam xizmat da. Endi en qisqasi lag'mini o'xshaydi degani. O'zi o'xshalarman o'xshaydi. Ondan sonra apa iş okşatsa sen. Hey balam. Lağmen bilen boynun yögü var mısın ya? Hazır vaxtıda. Hem de ben talağa çıkmışsam bana bir üçüncü şahsi de bir gepini anlayayım. Şu bolap kalmığın cima. Sen bilemse apa iştaşlanaz ya. Yok, hazır vaxt diyende şu bir işkedem otura şunda gepini kıldı kendigine iş tapamağandek. Bir qitimda su toşup qaykırıp veripse yaxşı qıpsa. Bir qitimda hem de otun yerip veripse yaxşı qıpsa. Hem de lağmını oxşaydı dep kireylerip yana. Çırtaqın soň tutmuşsan. Qara bolan. Melde. Bir çıraylı bir kız oğlu var. Asigul dep. Öz işcan, pakiz. Valike bek paka apa va. İgiriz ayakını kesi bolu demez mi? İgiriz toplayını kaydirip. Yak. Şu İgiriz toplayını kaydirip. Ondan sonra beş çıraylı pakiz kız oğlu. Şuna makul digin balam, şuna makul digin. Ben senin toyağını çok ara. Mau okamı diye fukamı diye. Fukamı diye yaxşı kıp verme. Senin toyağını çok ara. Traktör, siyalka, o ne, bu ne. Oğuz şu diye apa, lekin özümüzü sevmem, uzak durup kettim, cemiyetimizi görüp kettim. Nasıl qilsam şu qizlar bolan işençim qattiq qimmat var. Ya, onda desən bolmaydı. Nasıl qilsam toy qilmay bir ömrüm işte boytaq o'sam maylim o deb. Lağmeni bir qağıydınmı? Lagma yapın başka yok ha. Lagma kosak açkanın kosak yiyse lagma degan hamda. Boldu lagma yeyim deb öy kireli emgen qara amen diyen asiglunu epreyle qara. Bika yana aramıştın bir işkini yiyeceğim doktordan qangan bolam. Umma mayli yapamdı bir dap qapsa bir çaqasam belki bir ko'rish baqsam ko'rish baqay lekin hamda shu Ko'rish baqamsizlar. Ko'rish baqay. Unda chaqirib qar ku. Doğru. Hakikaten qulaq chiqqan ekan. Voy, avalınız yaxshimi? Undaq de, bundaq de. Daha bir aylanıp geleyli deb. Sen oğlan bala qaraka, onun üstüki menden çoğun. Bunda türeyi ve me deymem. Qara, menin mandaqtım senin bir toyağını körəb qara. Ben nevlər olmada bir quşğum gelib qarabma menin nevrem kendep qılay. Maqulda cinim bolam. Boldu. Ne bilirsən şunu qıpırım asmandık aynı müjülüp vermedi. Apa jül berse akamga maň işnimi yok. Sana müjülüp verim qapqağını. Ondan apa men bir chiqib azat hayliqlarni qilay. Quruq qo'l ko'rish qilib bo'lmaydi axcan. Nima olasan? Gül alam güldim başka nima alam abla. Manda bir yeydigan bir nima navat ağına qaradım. Manda namadı manda. Da taksiye taksiye qilib qo'yib berdim. Şunu qaldı qilib apa yeydigan nimani. Mayli apa men bir chiqib baqay. Ma'qul. Qamsa qo'yta barsa. Na dabda taraf götürmekten. Oğlan da Vay seni. bana uzan başında. Apam ya bravo ataytın kegen kimde paranlışı. Mağa. Maqul apa. Ma'qul bola. Maqa, xo'sh. Tuttu apa menga. Şalban geldi. Rahmet. Abdulapa, abay dedim go Abdulapa. Körmeler üyedin bir yedin jiraqladın keldi bir şeyge öz gözümüzden körümüzde keldi dep. Körmeler bolsun, tamaşbullar bolsun, yetmekçi bolgan, sizden erişmekçi bolgan geplerge erişip boldu asasiyatinço. Hazır düşünüş asıl. Başqalar sorsa dep bereleydi. Dep bereleydi. Onun üstüge sizin rolunuzda siz oynagan obrazlarning kömügü uzun boldu mana bugün körüp aldık. Naq meydanda addi bolsunmu bir xoşallık ata kıldınız. Pek hoş olduk. Yeni bir qitim çünkü onumuzdan bir rahmetimizni bildirimiz Abdulapa. Endi mushu naq meydan qadam tashrif qilgan tomosha bildirimiz abayma anildimchu. So'rmoqchi bo'lgan savollari bor ekan. Men so'rmay qolgan, yana tashlanib qolgan bir qancha savollar bor ekanchu. Hozir fursat bersak, so'rmoqchi bo'lgan savollarni bir so'rab olsa, javob berishingizni umid qilamiz. Tatılmay. Abdullah apa şu tordaşlarımın bir qancha savollar bor ekan sizdan so'raydigan o'sha bir ikkisini hep so'rab qo'y. Biz bir tordishimiz debdi. Boshqalar sizdan savol so'rab qolsa, nima savolni mendan so'rab qiladi, bir xil ansiraysiz deydi.
Ensirmeymen. Ensirmeymen. Toydun mu? Ya ben söyledim ama kardeşimiz yani bir kardeşimiz yaptı. April apam mişyak kegiçmişler yaş özünüzü çıraylık saklap kepsiz bunun birer mahfiyetliği var mı? Bunun karamti yoğu icadı. Bu ne? Çık adamlar menden sorup gitti. Bir hikaye bu. 83. yılı Ertuğrul Maydan kızını işleş için kılcıqıvadık. Azırak bir salametlikim yaxşı olmay qilib, bulaylık narat görünüşağını ağanda doktor ruhsat qıl demiş. 10 gün içinde yitip okulur var sonunda. Keyin doktorxanadan chiqib bir ayal menden sordu. İsmim Xalcam, men Veykada ishlayman. Aşağıdaki ayal doktorlar meni qasdan sizning qishingizni yotqizgan. Yuziga nima so'tidiki ko'rib deb qarasam sizlik 2,5 mollik sho'lyan deganmanda solyan ishga maynmanda deyilib, bunda qilib so'tidi ekansiz. Hech qanday ortiq bijimni so'tmaydi ekansiz dedi. Ondan ne vasam şunu soraydı. Meryem Nasır benim yakın dostum. Şundan cık soraydı ki. Muş April neyim işleti doğdu. Vay yakınmanla o bek yaman. Doktordu bil yazsak mı? Ettiğini kopudu yüzünü şuğan buldu. Kendi muşunda kuplu bijimini yüzü süt. Şundan dedepli oturdu. Karşısında fakırası çıkdı. Bu neyim süt sen utmudun mu? Diyen ki neyim süt etti. Kuruk sudulam yüzünü juydu. Hatta benim yoldaşımdan mı soraptı mukamdan kız olur. Apırdan neyim may sütü doğu dep. Hem kesel desek kesel xeyli var benim sapşımış kes becattın imkan kesel. Ma roy jattin işçim yaman emez. Yeni bir seylik başkalarını köremeydiği işmendi yok. Anneni gıvet kıldığa yedimey yok. Mine manda yaman manda depti sen mine berip yaman manda depsen go demeyme taha. Evet şunu olan çıkrak muğluşime yaxşı muamele kılma. Bu moylik adamın roya altığı bağlılık mı ki deyim. Kosak mı keng tuttu mu? Bu mende hiç kandak alaylık yok. Düşünüşük oldu. Yani bir kardeşimiz yaptı şu devirden terakki kılışıga ergişip er ayallar beraber diye bir sözler çıktı siz mişten kandak karaysız dedi. Mişten karaysız. Bizning hükümetimiz, partiyamiz, ayalken o öyle otasını öydem, işlisin. Özün bir küçük rolün cari kıldırsın dep. Men adeti diyen şu görsem, haber görüşünü yaxşı görmem, yoldaşım bilen bildi. Erler manda ayalla tön diyen göz kıraştı yok. O dinlememet, er ayal okşaş beraber. Rahmat apalapa. Unda bo'lsa 2022 yillik Munavvar doktor markasidagi Cho'lpon keldi ilib beriladi emasmi? Munavvar doktor markasiniki birlashma hamkorlashib quruvchilarining birisi bo'lgan Rozgul xonimmi bugun atayin qadan tashrif qildi. Salomimiz bo'lsin bir yetkazsangiz. Men Munavvar doktor og'riq to'xtatishganlik qaytarish maslahatining birlashma qurg'uvchisi Rozgul xonimdan barliq o'tirgan ko'ruvchilarga o'tliq salom va eng oliy ehtiromlar bo'lsin. Munavvar doktor maslahatimizning tajirliqdagi 2022 yillik yil sonida sizlar bilan didorlasha olganimdan to'liq xursandman. Hammalaringizga yangi yillarga muborak bo'lsin. Yeni yılda hammamizning ishlarining natijali, utuqliq bo'lishini uchun qalbimdan, yuragimdan umid qilaman. Abroba sizdan bir savol so'rab baqsam bo'lamdi? Bo'ldi. Sizniki shu ismingizni nimish April deb qo'yilganda bir ma'nosi bormidi? Jiq uçurmaydı demek ki o etrafımızda. April degan hamda bahor degan gap qo'yamdi 4-oy. 4-oyning ismi ya. Shu 1943-yil 4-oyning 12-si tug'ilibdi ekanman. Dadammi cho'ng ziyoli bo'lgan ekan, nurg'un ziyolilar shu maslahatlashib doktorxonada tug'ilibdi ekanman. Qashqa Karambog' deydi, uni hozir birinchi doktorxona. April qo'ysak, mush oy. April bo'lgan deb. Shu april qo'yapti ekan. Onu ben koymagan. İsmingizning ma'nosini tushunib oldik. Aprelda bayatnya sizning shu suhbatlaringizni hamman anglab, ishqilib sizni umum jihatdan asosan tushunib oldik. Ham bir mana o'tirib his qilib qoldim, siz pat bellaringizni, mush putlaringizni silab tizlaringizni shu qilib qoldim, sizning shu putingiz og'riydigan, bel og'riydigan ahvollar bor ekan. Bizniki mush Munavvar doktor og'riq to'xtatishga qaytarish maslahatimizdan men sizga bir sovg'at sifatida bersam, bir ishlatib ko'rib baqsangiz, bak unum qilg'idek haqiqatan unumli maslahatda
ekran oldiga keng ko'rganlarning bizniki mush mahsulotimizni ishlatib beqishni alayda tavsiya qilmana. Mahsulotimiz mushu asosliqi ham sovuqdan, yeldan, ho'llikdan bo'layotgan, maxsus mushu revmatizm, saxta revmatizm, balki to'yish og'riydigan, badanga ko'mirchak isib qilayotgan, o'ltirib qo'pish qizilayotgan, bo'g'im og'riqi, burun yalliqi, tish og'riqi. Odatda shu na og'riyotgan bo'l sho'ringa ishlatadigan, ishlatib bunini ko'msa pul qaytilgan holatda kapolat bilan berayotgan mahsulotchu. Shu sizga mushu sovg'atlik sifatida bugun mush Munavvar doktor mahsulotimizdan sizga bir sovg'atlik qilaylik. Rahmat. Yana bir xil mahsulot hozirgidek davrning ushqandek taraqqiyotiga erishib turib, mush telefon bilan kompyuterdan mehrimizni o'smaslik sababidan ko'z qisishadigan, ko'z etishadigan, yashan quraydigan, ko'rish quvvat ozlayotgan, yiroq yaqinni ko'rolmayotgan, ko'z to'rilishgan ahvollarga haqiqiy unum bo'lgan bu mukabal mahsulot. Mushu mahsulotimizdan bugun mush aprel hadamni mush naq maydonda ko'rish sharafiga ega bo'lganimizdan biz mush sovg'atlik sovg'a qilaylik. Voy rahmat. Deb yaxshi ekan, yaxshi mahsulotlar ekan bu. Har ikkisi mening keslimga foyda qiladi. Naql chiqdi. Biz haqiqatan uni quloqdagi mahsulot. Bizniki bo'lmasa mush naq maydonda ishlatib unumini ko'rib, bosh vokalistga kirib bu qatim bizniki Musaniya haqsiz hayatiga 4 nafar vokalistni o'zi bilan tang ergashtirib kelgan qaltis tirishgan bosh vokalistimiz Azul xonim naq maydonda o'ldiribdi. Mush mahsulotga tanishqili 1 yil bo'pti hozir. Dastlabda men buyun kimichek o'sib qolgan, beldumri so'ng o'sib qolgan. Deb shu mush 1 metr, 2 metr ariqqa ta'sda mang'ga olib kelib qolgan vaqtda mush mahsulotni bir qap ishlatib ilmin ko'rgandan keyin tuyuqsizlar ishtik mang'ga holatga kelib sirtqa chiqsam, mush qo'shnilarim kirib, bu nima ishlatib mush ajab ishtik tizlar saqayib ketibsiz. Qanday mahsulot ishlatdingiz degandan keyin shu Munavvar doktor deb shirkatning bir mahsulot bor ekan, o'zim shu chaplaqqa sirtdan chaplab ishlatilgan. Qolsam mushta akaldirib bersangiz deydi, shuning bilan 15 kun ichida shirkatning bosh vakolatchiligini elib, hozirgacha men nurg'unlagan sayat deymiz natijalarni qo'lga keltirdim. Ham shundaqlar mush mahsulotni ishlatganlik adam hozirgacha shunday rozi bo'lib, o'zining rahmatini yetkazib kelyotdi. Bir odamningki shu rahmat, mush mahsulotingiz foyda qildi degan gapini anglagan vaqtimda shunchalik suyunib ketaman. Men o'zim bir dehqon ayoldim hamda nurg'unlagan bilimlarga ega bo'ldim, ko'mga yan kiribdiman. Mush mahsulotni ishlab chiqarib bozorga silib, atrofimizdagi sog'lomligimizni yetkazish fursatiga erishtirgan Erkinjon lider Nurbiya xonimga hammalarga rahmatimni bildirman. Hammaga rahmat. Anlab bergan ko'pchilikmi, ko'pchilikga rahmatimni bildirman. Demak, mush munosabatda o'zingizning kesilning qancha yaxshi bo'lganini isbotlab turib, aprellardamga bir tavsiya qilmoqchi. Aprellarda bayatni yoqibdingiz o'zmay. Men o'zimga shunday chaplab qo'yg'im kelib ketdi. Ishlatib bir sog'lom bo'lib ketsa deyman. Rahmat. Demak, jumladan aprellarda hammalar sizning sog'lom bo'lishingizni chin ko'nglimizdan umid qilamiz. Bundan keyin o'sha ekranlarda uzilib qolmay chiqib tursangiz, bizga ma'naviy jihatdan zo'qata qilib tursangiz degan umidda emas. Mana shu naq maydon tomoshabinlar, ekran oldidagi do'stlarimizmi hatto shuni umid qildi deb o'ylayman. Niyatimiz birdek deb o'ylayman. Salomat bo'ling aprellarda. Deganlar kelsin. Aprellarda rahmat chin ko'nglimdan men shaxsan o'zim qaytadan bir rahmatimni bildiraman. Qimmatli vaqtingizni elib, shu jafoda qo'ydim uni ustiga. Shu uzun yo'llarni besib kelib, shu programmamizda oddiy ko'may, kichik ko'may qatnashib, ba'dingiz shaxsan o'zim bek hayajonlandim. Boshlangan vaqtdan boshlab hozirgacha ajoyib bir xil baxt ichida o'tdim deb o'ylayman o'zimni. Shunda bir baxtli his tuyg'ularda bo'ldim. Buningdan keyinmi obay deb o'tgandek, pat ekran yuzlarida bir ko'rib turgan bo'lsa, buning uchun chuqum biz hammaylar birdek niyatda shu salomatligingizni yaxshi bo'lishini, kundan kunga texmi tetik, texmi jonliq bo'lib ketishingizni chin ko'nglimizda orzu, umid qilamiz. Rahmat bolam, rahmat. Endi mush vaqt munosabati bilan programmamiz mishada oxirlashadigan bo'lib qoldi. Mush eng oxirida sizdan bir gap anglig'im borchu meningki. Endi mushu Cho'lpon keldi programmamizdan bundan burungi sonlarni ancha mush ko'rib yiqib ekansiz aprellarda. Bugun o'zingiz qatnashib qandaroq his tuyg'ularda bo'ldingiz?
Naq meydanda bo'ldi. O'zim tozi deyarlik javob beramidimki, sizlarni toz degandek rozi qilamidimki debsan, ko'nglim bir xil yerimdek turdi. Misha chiqib o'tag'ini o'zi bizni rozi qilganimiz. Tayyorliqsiz bo'lgandan keyin ba'zilari xil necha yillik, 30 yillik, 40 yillik, undan burun ishlab bo'lgandan keyin adam istikla deb beramayman degandan keyin sizlar rozi bo'lgan bo'lsang men intayin qo'shilib Rahmat. Bundan keyingi o'sha Cho'lpon keldi programmamizning kelak sonlarida yana shunda bir sharoitlar to'g'ri kelsa, fursatlar bo'lsa, yana bir qitim qatnashib berishingizni kichik ko'masligingizni umid qilaman. Rahmat. Munavvar chaplaqma? Munavvar. Buni chaplab taqildab o'zim kelsin arzu qilaman. Xo'sh, 2022-yillik Cho'lpon keldi programmamizning tojdorning kiyimini Miras kiyim-kechak madaniyati chekli shirkati alayda qolgan. Bu ulardan Miras tog'dek qomatga qiyos Miras kiyimlari. Jep chiroyliqdina. To'y qilgandim shuni kiysanglar Mirasni ko'chda bo'lgan seriyali zamonaviy shaklda shunday yaxshi chiqadi. Boshqa milliy korxonalar selishtirgan vaqtda kostyum kiyim-kechak jihatga shaxsan o'zim yoqtirman. Yaxshi ishlabdi meni. Rahmat, abdulloh. Sizga yoqqan bo'lsa. Unda bo'lsa programmamiz shu oxirlash bosqichiga qoldik. Programmamiz nomidan naq maydondagi tomoshabin, ko'rmallarimizga vakolatan o'zimizdan hamda chin ko'nglimizdagi bir hurmatimizni ifodalash uchun, isbotlash uchun shu oddiy programma lo'nqimizni sizga hadiya qilsak.